Bugünkü dersimiz buruç ve karali tüp ve mükemmel sorular. Elbette bugünkü güdeyen kızı karlı mavzumuz. Tayyor olsaydı biz başladık. Buruç ve karali tüp ve mürekkem mükemmel sorular. Birinci buruç ve karali. Eğer A sonu B sonuna bölünse B sonu A'nın buruçsi deyilir. A sonu ise B'nin karralisi deb ataladi. Masalan, 15 3'ge bo'linadi. Demek 3 soni 15'nin bo'luvchisi deyiladi. 15 soni ise 3'nin karralisi deb ataladi. Albatta 15'ni 3'dan boshqa bo'luvchilar ham bor. 15'ni bo'luvchilar 1, 3, 5 va 15'ni o'ziga teng bo'ladi. Demek, berilgan son eng katta bo'luvchisi shu sonning o'ziga teng bo'ladi. Xuddi shunday, 3 ning ham 15 dan boshqa karralilar mavjud. 3 ning karralilari. Birinchi 3 ta o'zi 3, 6, 9, 12, 15, 18 va hokazo. Demak, 3 ta karralilari cheksiz ko'p. 3 ta eng kichik karralisi shu sonning o'ziga teng bo'ladi. Demek bu bo'luvchi va karral haqida tushuncha. Endi demek tub va murakkab mukammal sonlarga o'tamiz. Endi tub sonlar. Juda ham qiziqarli hozirgacha bu tub sonlar ustida olimlarimiz izlanishlar olib borishadi. Matematikada ham demek juda ham murakkab tushunchalardan bittasi. Boshladik. Demek ta'rif. Faqat o'ziga va birga bo'linadigan birdan katta bo'lgan sonlar tub sonlar deb ataladi. Demak, tub sonlar, masalan, 2. Birinchi eng kichkin tub sonimiz 2 hisoblanadi. 2 chunki 1 ga bo'linadi va o'ziga, ya'ni 2 ga bo'linadi. Boshqa songa bo'linmaydi. Demak, 2 demak tub son. Eslab qolamiz, o'zi juft sonlar ichidan faqatgina 2 soni tub son hisoblanadi. Boshqa tub son bo'lgan juft son mavjud emas. Hop, keyingisi masalan 3 deb olamiz. Demak, 3 ham 1 ga va o'ziga bo'linadi. Demak, 3 ham bu tub son hisoblanadi. Va hokazo endi masalan kattaroq 19 deb oladigan son oladigan bo'lsak, 19 ham 1 ga va 19 o'ziga bo'linadi. Boshqa songa bo'linmaydi. Demak, 19 ham bu tub son hisoblanadi. Tub sonlar cheksiz ko'p. Tub sonlar cheksiz ko'p ekanligini yaratasvim g'alvir yordamida isbotlashimiz mumkin. Masalan, yozamiz. Men 30 ta son, dastlab 30 ta son uchun tushuntirib berishga harakat qilaman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 mesela. Başladık. Birinci, bir sonunu uçuramız. Hesap kolağımız bu bir sonu tüp sonu emas. Çünkü onun fakat bir bitta bo'luvchisi bor. Tüp sonu bo'luvchi uchun ikkita bo'luvchi bo'lishi kerak. Ki uçurilmay qolgan birinchi son bu tüp son hisoblanadi. İki tüp son. Keyin qolgan sonlar ichidan 2 ga bo'linadiganlarni o'chirib chiqamiz. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Dastlabki 30 ta son uchun. Demak, keyingi o'chirilmay qolgan son bu 3. Bu tub son hisoblanadi. Keyingiga 3 ga bo'linadiganlarni o'chirib chiqamiz. 9, 15, bu yoqdan 21. 27. Demak, keyingi sana o'chirilmay qolgan son 5 qoldi. Bu tub son hisoblanadi. Keyingi sana 5 ga bo'linadigan sonlarni o'chirib chiqamiz. 25. Endi bu yoqda yana o'sha 35 davom etishi mumkin. Keyingi sana o'chirilmay qolgan son 7. Demak, 7 tub son bo'ladi. Keyingi sana 7 ga bo'linadiganlarni o'chirib chiqamiz. Dastlab 30 talik ichida yo'q ekan. Keyingisi demak, o'chirilmay qolgan son 11. Demak, 11 tub son bo'ladi. Yana 11 ga bo'linadiganlarni o'chirib chiqamiz. Keyingi o'chirilmay qolgan son 13. Demak, yana 13 ga bo'linadigan sonlarni o'chirib chiqamiz. Keyingi o'chirilmay qolgan son 17. Xuddi shunday tartib 17 ga bo'linadiganlarni o'chiramiz.
Keyingi o'chirilmay qolgan son 19, 19 ga bo'linadiganlar o'chirildi. Keyingisi demak 23, 23 ga bo'linadigan sonlar o'chirib chiqamiz. Keyin o'chirilmay qolgan son 29. Mana dumaloqchada belgilaganlarim barchasi tub sonlar. Bu tub sonlarning cheksiz ko'p ekanligini isbotlaydi. Eratosfen g'alibi yordamida. Xo'p, keyingi sonimiz murakkab son. Murakkab sonda eslab qolamiz. İkitadan ortiq bo'luvchiga ega bo'lgan sonlarga aytiladi murakkab son. Masalan 10 degan sonni olamiz. Demak, bo'luvchilar 1, 2, 5 va 10 ning o'ziga teng bo'ladi. Demak, ikkitadan ortiq, ya'ni 4 ta bo'luvchisi bor. Demak, bular murakkab son hisoblanadi. Yoki 4 ta olamiz. 4 1 ga bo'linadi 2 ga va 4 ga 3 ta. Kamida 3 ta bo'luvchiga ega bo'lsa bo'ldi. Demak, bular hammasi murakkab son hisoblanar ekan. Xo'p, keyingi sonimiz bu mukammal sonlar. Mukammal sonlar umuman juda endi testlarda uchrayotgan savollardan bittasi. O'zi mukammal sonlar juda kam hisoblanadi va kamchilik topgan hisoblanadi bu narsa. O'zi tushuntirib beraman mukammal son nima ekanligini. Mukammal sonni o'zidan boshqa bo'luvchilari yig'indisiga teng bo'lgan sonlar bu mukammal sonlar deyiladi. Masalan, birinchi mukammal sonimiz 6. 6. 6 ning o'zidan boshqa bo'luvchilari 1, 2 va 3. Shu bo'luvchilarni qo'shib chiqamiz. 1 plus 2 plus 3. Qo'shgan paytimiz 6. Demak, mana 6 soni hosil bo'ldi. Demak, 6 soni mukammal son hisoblanadi. Xo'p. Keyingi mukammal sonimiz 28. 28. Va 28 bo'luvchilar 1, 2, 4, 7, 14. O'zidan boshqa bo'luvchilar albatta. Ularni ham qo'shib chiqsanglar, ya'ni 1, 2, 4, 7 plus 14 qo'shsanglar 28 hosil bo'ladi. Demak, keyingisi ham 28. Keyingilar juda ham katta sonlar, ular kompyuterlar yordamida aniqlangan. Sizlarga kelishi mumkin, shu ikkitasi mukammal sonlardan, qolganlari so'ralmaydi. Bu mukammal son edi. Bugungi darsimiz, demak, o'z nihoyasiga yetdi. Agar darsimiz yoqqan bo'lsa, albatta bizga obuna bo'ling va like tugmasini